Assalomu alaykum aziz ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi haftalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Tövəndə sizlərə bu haftadan bu yan yüz bergan Uyg'urlarga munosabatlik ba'zi muhim hodisalarni eslatib o'tmoqchimiz. Tövəndə diqqətinizlər haftalik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Dünya Uyghur Qurultayı, Kişilik Hüquqni Kuzatish Tashkiloti, Xalqaro Kishilik Huquq Federatsiyasi qatorliq 10 ga yaqin tashkilot yaqinda Yevropa Ittifoqi rahbarlariga xat yozib, Xitoy bilan bo'lgan kishilik huquq dialogini to'xtatishini, 1 aprel kuni o'tkaziladigan Xitoy Yevropa Ittifoqi oliy darajalik boshliqlar yig'inida Xitoydagi kishilik huquq dafsandachiligini muzokara qilishni talab qilgan. Yevropa Komissiyasi prezidenti Ursula, Yevropa Kengashining prezidenti Charles Michel, Tashqi ishlar oliy komissari Joseph Borrellga yozilgan xatda Yevropa Ittifoqining Xitoydagi kishilik huquq krizisiga qarata bir qator tadbirlarni qo'llangan bo'lsa-mu, biroq uning tadbirlarining bu krizisning og'irligiga nisbatan mos kelmaganligini ta'kidladi. Xatda yaqinqi voqealar Xitoy hukumatining 2019-yildagi boshliqlar yig'inining oxirida bayon qilingan atalmish xalqaro qonunga hurmat qilish, Birlashgan Davlatlar Tashkilotining yadrosi va xalqaro munosabatni boshqarish qoidasi qo'llanmasi bo'lgan Birlashgan Davlatlar Tashkilotini yadro qilgan xalqaro qoidaga hurmat qilish va'dasining qanchalik quruq gap ekanligini ko'rsatib berganligi bildirilgan. Xatning oxirida Yevropa Ittifoqining Xitoy bilan bo'lgan kishilik huquq dialogini to'xtatib, ommaviy tashkilotlar bilan bo'lgan qurilma xarakterlik dialogini olg'a surish, xalqaro mustaqil tekshirish elib berib, Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga qaratilgan vahshiylik va insoniyatga qarshi jinoyatni tekshirish, bir doimlik nazorat mexanizmi qurib, Xitoydagi kishilik huquq tafsandachiligini Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashiga doklad qilish, Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissarining Uyg'urlarning vaziyati haqidagi dokladini yana kechiktirmay e'lon qilishga chaqirish, Sharq Turkiston, Tibet va Hong Kongdagi bostirishda javobgarlikqa baxtay amaldorlarga qarata nishonliq embargo qo'yish qatorliq konkret talablar o'ttirg'a qo'yildi. Dünya Uyghur Qurultayı Barin inqilobining 32-yiliga munosabati bilan e'lon qilgan axborotida har qaysi allarda faoliyat olib berayotgan Uyg'ur tashkilotlarini va keng avom xalqimizni Barin inqilobining 32-yilligini xotirlash faoliyatlarini uyushtirish orqali Barin qahramonlarimizga bo'lgan seg'inish va hurmat tuyg'usini qayta namoyon qilishga chaqirdi. Qurultayning axborotida aynan mundaq deyilgan. Bu yil 5 aprel bo'lsa yaqinqi zamon tariximizdagi milliy ko'rishimizning ilhom bo'liqi hisoblangan Barin inqilobining 32-yillik xotira kunidan iborat. Bugunga qadar Dünya Uyghur Qurultayı va har qaysi allardagi Uyg'ur tashkilotlarimiz, siyosiy faoliyatchilarimiz ham avom xalqimiz har yili mushu kunda namoyish va boshqa shakldagi xotirlash faoliyatlarini izchil davomlashtirib kelgan edi. Dünya Uyghur Qurultayı bo'lish sifatimiz bilan har qaysi allarda faoliyat olib berayotgan Uyg'ur tashkilotlarini va keng avom xalqimizni o'zdir turishliq davlatlarning sharoit yor bergan doira ichida Barin inqilobining 32-yilligini xotirlash faoliyatlarini uyushtirish orqali Barin qahramonlarimizga bo'lgan seg'inish va hurmat tuyg'usini qayta namoyon qilishga chaqiramiz. Hammamizga ma'lum bo'lganidek vatanimiz Sharq Turkistonning Barin yezida 1990-yil 4-oyning 5-kuni Zaydin Yusuf rahimahulloh boshchiligidagi vatanparvar o'g'illarimiz Xitoy kommunist hokimiyatining xalqimizga selayotgan dahshatli og'ir zulmi, siyosiy besimi, irqiy kamsitishi, milliy va diniy jihatdagi yo'qotish siyosatiga qarshi qo'zg'alib, kurashchan Uyg'ur xalqining va jangovar ajdodlarimizning zulmga va mustamlikchilarga tiz bukmaydigan kurashchan ruhini namoyon qilgan edi. Barin inqilobining 32-yiliga munosabati bilan erkinlik, hurlik uchun kurash qilib, issiq qonlarini pido qilgan Zaydin Yusuf boshchiligidagi butun shahidlarimizni eslaymiz. Millatimizning sharpini qo'g'dash yo'lida kurash qilgan, Xitoy turmalarida va jazo lagerlarida zulm chekayotgan, Xitoyning ichkari o'lkalarida majburiy ishlamchilikka silinayotgan, ammo mustabid Xitoy hokimiyatining zulmiga aslo bosh egmagan qahramon o'g'il qizlarimizga Allohdan g'ayrat va sabr tilaymiz. Barin inqilobi vatanimiz Sharq Turkistonda Xitoy mustabidlarining fashistlik hukmronligini og'dirib tashlab, Sharq Turkiston xalqining erkinligi, mustaqilligini qo'lga keltirish g'oyasi bilan o'ttirg'a chiqqan shonliq bir inqilob edi. Shundan buyon Barin inqilobi Uyg'ur mustaqillik harakatining ilhom manbasiga aylandi. Sharq Turkiston xalqining erkinlik irodasining mangu sunmaydiganligini dunyoga jakarladi. Biz har yili bu shonliq inqilobimizni iftixor bilan xotirlagan vaqtimizda millatning irodasi va orzu-armoni yo'lida aziz jonlarini qurbon qilgan shahidlarimizni hurmat bilan eslaymiz. Zaydin Yusuf rahimahulloh boshchiligidagi qahramon o'g'illarimizga ehtirom bildiramiz. Shuning bilan birga Xitoy mustabidlari tomonidan shahid qilingan barliq vatan ichidagi aziz qarindoshlarimizga Janobi Allohdan u dunyolik rahmat tilaymiz. Xitoy zindonlarida va jazo lagerlarida hilmi aziyat chekayotgan fidokor azmatlarga arq tilaymiz. Barin inqilobi yaqinqi zamon tariximizdagi milliy kurashimizning ilhom bo'liqi. Uyg'ur xalqi bu shonliq kurash dastonini abadiyan iftixorlanish tuyg'usi ichida yod etadi va Zaydin Yusuf boshchiligidagi aziz shahidlarimizning kurash irodasiga sodiqlik bilan vorislik qiladi. Hurmat bilan Dünya Uyg'ur Qurultayı. Antony Blinken Uyg'urlarga davlat xalqi besim qilishga chetishli Xitoy amaldorlarini jazolaydiganligini e'lon qildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi 21 mart kuni Uyg'urlarga davlat xalqi besim qilishga chetishli Xitoy amaldorlarini jazolaydiganligini e'lon qildi.
Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinkenning bevosita imzosi bilan e'lon qilingan bu uqtirishda mundaq deyilgan. Amerika Tashqi ishlar ministrligimiz Xitoy Xalq Jumhuriyatining Xitoy chegarasi ichi va sirtidagi, jumladan Amerikani o'z ichiga olgan har qaysi allarda turayotgan oz sonliq millatlar va diniy oz sonliq guruhlar, diniy va ruhoniy kishilarga qaratgan bostirish harakatlariga qarshi harakat qo'llanadi. Uningda yana mundaq deyilgan. Amerika Xitoy amaldorlarining oz sonliq millatlarga, diniy oz sonliqlar a'zolariga va shundaqli bexatarlik izlab Amerika qatorliq chet ellarga chiqqanlarga ham shundaqli bu xalqlarga vakolatan so'z qilib, dardini anglatayotgan Amerika fuqarolariga parokandalik silish, qo'rqitish, ta'qib qilish va tutish harakatlarini rad qiladi. Biz dunyoning har qaysi joylarida kishilik huquqni qo'llashga va'da beramiz. Hamda barliq diplomatik va iqtisodiy tadbirlarni ishlatib, javobgarlikni surishtirishni ilgari suramiz. Xitoy hukumatining chet ellarda yurgizayotgan, jumladan Amerikada yashaydigan oz sonliq millat a'zolari, o'qituvchilar, kishilik huquq faoliyatchilari, jurnalistlar, e'tiqodchi omma qatorliqlarga besim qilishga qatnashgan yoki qatnashgan deb qaralgan Xitoy amaldorlariga viza cheklamasi qo'yishni nishon qilgan bu bayonotda Uyg'urlar bevosita tilga ilingan bo'lib, uningda mundaq deyilgan. Biz Xitoy Xalq Jumhuriyati hukumatini davlat halqigan bostirish harakatini to'xtatishga yana bir qitim chaqiramiz. Jumladan Xitoyning Amerikalik Uyg'ur faoliyatchilarini, Amerika xalqiga xizmat qilayotgan Uyg'urlarni jimiqtirishga urinish harakatini va bu Uyg'urlarning Xitoydagi oila a'zolarining chegaradan chiqishini to'siq qilmishini oxirlashtirishini talab qilamiz. Mazkur bayonot yana Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyati tilga ilinib, Amerika Xitoy hukumatining o'ch ilish tahdidiga qaramay botirlik bilan so'zlayotganligini qo'llaydiganligini ta'kidlaydi. Biz Xitoy hukumatining Xinjiangda yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyatini, Tibetdagi bostirish siyosatini, Hong Kongdagi negizlik huquqlarga zarba berish harakatini, shundaqla diniy erkinlikka daxl darz qilishni o'z ichiga olgan kishilik huquq dafsandichiliklarni oxirlashtirishga chaqiramiz. Biz xalqaro jamiyat bilan davomli hamkorlashib, Xitoy, Amerika va dunyoning boshqa joylaridagi vahshiylik va kishilik huquq dafsandichiliklarda roli bo'lgan Xitoy hukumati amaldorlarining mas'uliyatini surishtirishni ilgari suramiz deyilgan. Amerikadagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishi Amerikadagi va boshqa davlatlardagi Uyg'urlarning Xitoyning chegara halqigan bisimiga uchrash masalasini tekshirib vaqtida doklad tayyorlagan edi. Ular bugun e'lon qilgan yozma bayonotida Amerika Tashqi ishlar ministrligining bu masalada amaliy qadam olganligini tabriklagan. Amerika Tashqi ishlar ministrligi Uyg'urlarga munosabatli bo'lgan yuqoridagi bu qarorni e'lon qilishdan sal ilgari Amerikadagi Yahudiy qirg'inchiligi xotira muzeyida o'tkazilgan maxsus axborot yig'ini orqali Burma armiyasining Rohingyalarga qaratgan qirg'inchiligi rasmiy yo'sinda irqiy qirg'inchilik deb jakarlagan edi. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken yig'indagi nutqida Uyg'urlarga qaratilayotgan irqiy qirg'inchilikni tilga olgan. U mundaq degan: Yaqinqi bir necha hafta ichida men dunyoning har qaysi joylaridagi diplomatlar bilan Ukraina masalasi haqida paranglashgan vaqtimda, ular Ukraina xalqini qo'llaydiganligini ifoda qilish bilan birga, dunyoning boshqa joylaridagi vahshiylikka uchrayotganlarni unutib qolmaydiganligini ta'kidlashdi. Masalan, Xinjiangga o'xshash Xitoy hukumati davomli Uyg'ur musulmonlari va boshqa oz sonliq millat to'piga qarshi irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilyotdi. Vahshiylikning ziyonkashligiga uchraganlar bilan bir sabti turish bugun meni bu yerga elib keldi. Tashqi ishlar ministri bo'lish sifatimdan mening bir mas'uliyatim Amerikaga vakolatan vahshiylikning sodir qilinmaganligini belgilashdir. Yahudiy qirg'inchiligidan boshqa Amerika 7 irqiy qirg'inchilikni belgilab chiqqan edi. Mana bugun buning 8-chisi, ya'ni Burma armiyasi Rohingyalarga qarshi irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat o'tkazdi deb bekitdim. 22 martdan 23 martgacha Pokistonning poytaxti Islomobodda chaqirilgan Islom hamkorlik tashkilotining 48 navbatlik tashqi ishlar ministrlari yig'iniga Sharq Turkiston musulmonlariga qarata rahimsizlarcha irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan mustabid Xitoy hokimiyatining tashqi ishlar ministri Wang Yining so'z qiluvchi sifatida taklif qilinishi, xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining va chet ellarda faoliyat olib berayotgan Uyg'ur tashkilotlarining intayin kuchli noroziligini qo'zg'adi. Mazkur yig'in boshlanishidan bir kun burun, ya'ni 21 mart kuni Dunyo Uyg'ur qurultiyi bu munosabat bilan maxsus bayonot e'lon qilib, Xitoy hokimiyati Uyg'urlarga qarata irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan bir paytda Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yining bu yig'inga so'z qiluvchi sifatida taklif qilinishi, Islom hamkorlik tashkilotining musulmonlar orasidagi ishonchini va xalqarodagi obrazini og'ir darajada zedillaydi deb ko'rsatdi. Bayonotda Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandi mundaq deb ko'rsatdi: Islom hamkorlik tashkilotining yig'iniga bir Xitoy vakilining qatnashi Xitoyning islom ellari hukumatlariga qaratgan besim va majburlash ta'sirining kuchli bir ifodasidan iborat. Agar Islom hamkorlik tashkiloti islom dunyosining ishonchli bir ovozi bo'lishni orzu qilsa, u holda Sharq Turkistondagi millionlagan Uyg'ur va boshqa musulmon xalqlar tortayotgan zulmlarni nazardan saqit qilib o'tmasligi lozim. Qurultayning bayonotida yana bu navbatlik Islom hamkorlik tashkiloti yig'inining asosli kun tartiblarining birining mazkur tashkilot tarafidan e'lon qilingan 2021-yilda islomga qarshi hodisalar haqidagi dokladini muzokara qilish ekanligi. Afsuski, Islom hamkorlik tashkilotining to'r betida e'lon qilingan mazkur dokladda Xitoyning Sharq Turkistonda muqaddas islom dinimizga qilayotgan dushmanliklari va Uyg'urlarni asos qilgan musulmon xalqlarga yurgizayotgan vahshiyliklarining qilcha tiliga ilinmaganligi qattiq tanqidlandi va millionlagan Uyg'urning diniy e'tiqodi sababli jazo lagerlariga va turmalarga qamalganligi, masjid va mozorliqlarning chiqib tuzlanganligi eskartib o'tildi.
Qurultayning bayonotida Islom hamkorlik tashkilotining Wang Yini mazkur yig'inga taklif qilish orqali Xitoyning yuqoridagi zulmlarga vositalik holda sherik bo'lishning o'rniga Xitoyning turli besimlarga bo'yin egmay, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga qarshi sukutini buzishi va xalqaro jamoatchilikning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga qarshi elib berayotgan o'rtaq harakatiga aktivlik bilan qatnashishi lozimligi ta'kidlandi. İslamabadda chaqirilgan Islom hamkorlik tashkilotining 48-ci navbatlik tashqi ishlar ministrlari yig'inida Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yining ko'ziga qadilib turib, Sharq Turkiston va Uyg'urlar masalasini mardonalik bilan tilga ilib Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan zulm siyosatini ayblagan birdan-bir kishi Turkiyaning tashqi ishlar ministri Mavlud Çavuşoğlu bo'ldi. Mavlud Çavuşoğlu 22 mart yig'inning tunji kuni qilgan so'zida Sharq Turkiston musulmonlarining besim va zulm ichida yashayotganligini ta'kidlash bilan birga butkul islom dunyosini bu xil zulmga sukut qilib turmaslikka chaqirdi. Mavlud Çavuşoğlu efendimning bu jasur harakati chet elda yashayotgan butun Sharq Turkistonliklarni zo'r darajada suyuntirdi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi boshchiligidagi Uyg'ur tashkilotlari va ba'zi xalqaro kishilik huquq tashkilotlari bu munosabat bilan e'lon qilgan bayonotlarida Turkiya hukumatiga va Mavlud Çavuşoğlu efendimga rahmat aytish bilan birga Islom hamkorlik tashkilotiga a'zo boshqa davlatlarni Turkiyaning bu xil jasur harakatidan o'rnak olishga chaqirdi. Turkiyaning tashqi ishlar ministri Mavlud Çavuşoğlu efendi bundan burun Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Oliy Kengashining yig'inlarida Uyg'urlar masalasini bir qancha qitim alohida tilga olgan edi. 22 martdan 23 martgacha Pakistanning poytaxti Islomobodda chaqirilgan Islom hamkorlik tashkilotining 48-ci navbatlik tashqi ishlar ministrlari yig'iniga Sharq Turkiston musulmonlariga qarata rahimsizlarcha irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan mustabid Xitoy hokimiyatining tashqi ishlar ministri Wang Yining so'z qiluvchi sifatida taklif qilinishi xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining va chet ellarda faoliyat olib berayotgan Uyg'ur tashkilotlarining intayin kuchli noroziligini qo'zg'agan. Mazkur yig'inda Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yining ko'ziga qadilib turib, Sharq Turkiston va Uyg'urlar masalasini mardonlik bilan tilga ilib, Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan zulm siyosatini ayblagan birdan-bir kishi Turkiyaning tashqi ishlar ministri Mavlud Çavuşoğlu bo'lgan edi. Mavlud Çavuşoğluning yig'inda qilgan so'zining aynan teksti mundaq: Qimmatli qarindoshlar, turkchada bir so'z bor. Do'st og'irtib aytidi deydigan. Bugun do'stlar yig'ildik. O'zimizga savol qo'yib, oldi bilan uyimizni qandoq tartibga solamiz deb tirishishimiz kerak. Dunyomiz qiyin kunlarni o'tkazyotidi. Yevropadagi urush hammamizga ta'sir qilyotidi. Manfaat insoniy qadr-qimmatning oldiga o'tgan, axloqiy qimmat ojizlayotgan bir davrda turyapmiz. Nurg'un islom davlatlarining ismi urush, terrorlik, azob va qatlamlar bilan xotirlanadigan bo'ldi. Xitoyda Uyg'ur turklari va boshqa musulmonlar diniy haqlarini va madaniyat kimliklarini qo'g'dashda qiyinchiliklarga uchramoqda. Islom olimi Sarayevodan Urumchiga, Bog'charoydan Saroyga, Molidan Mo'roga har xil iztiroblarni chekmoqda. Undaqda qolganlarimiz bu bearamchilikni anglayotgandik. Uyg'ur turklarining ahvolini ko'rmasga silish to'g'rimi? Musulmon alla bu davlatlar bilan ixtilofda yassun demayotamiz. Uning aksicha yaxshi munosabatlarimizni musulmon to'plarining ahvolini yaxshilash uchun qo'llanayli deyotamiz. Bu Çavuşoğlu'nun mutlaq ko'p qismi Uyg'urlar masalasiga ko'z yumgan yoki Pokistonda Xitoyni qo'llab kelgan Islom hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar tashqi ishlar ministrlariga Uyg'urlar masalasida tunji qitim ochiq-oshkora xitob qilishidir. Bu munosabat bilan istansimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining muavin raisi, strategiya mutaxassisi doktor Erkin Akram Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yining mazkur yig'inga so'z qiluvchi sifatida taklif qilinishining orqa ko'rinishi va Mavlud Çavuşoğlu'ning yig'inda qilgan yuqorqi bayonlari haqida qarashlarini bildirib mundaq dedi. Pakistan'daki sahipxonligida budaqi İslam Hamkorlik Tashkilotining tashqi ishlar ministrligininki yig'ini va mushu Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yini chaqirishi va shundaqla yig'inda nutq so'zlash haqqini berishi islom davlatlarininki Xitoy bilan bo'lgan munosabatininki bir tarafini ko'rsatdi. Gerçi bu ba'zi islom davlatlari Xitoy bilan bo'lgan munosabatda, misol siyosat, geopolitik, shundaqla energiya va ticari, iqtisodi degandek nurg'un manfaatlari bo'lsa-mu, ammo islom dunyosiningki bu g'arbdan yiroqlashishi, Xitoyga yaqinlashishi, chunki Xitoyni mushu Amerika g'arbga taqobil tura oladigan davlat, eng muhim bir davlat deb ko'rgashgan. Shundaqla bu Xitoymi mushu Islom hamkorlik tashkilotininki bu minbarida o'zininki siyosatini bu yerda antish bilan birlikda bu konferansdan foydalanib g'arbga bir qarshi ishlatadigan bir maydon qilib ishlatganini ko'ryapmiz. Bo'libmi Wang Yininki nutqida ham g'arbni tanqid qilib, ham islom davlatlarininki o'z oldiga meselelerni hal qilishni qanday qo'llaydiganligini va yanala Filistin bo'lsin, Kashmir bo'lsin, bu yerdagi meselelerni tilga olib turib, ammo
Şark Türkistan'daki Müslümanlarınki meselesini katliyen tılga ağını yok. Kalan bazı bu İslam devletleri mesele, Uygur meselesinde mi kıçıp tutu. Bu gaplarıma değişmedi. Demek ki Uygur meselesini bir tarafa kayırıp durup iki taraf bir hemkarlık kılışınınki kararını belgendek durdu. Şunda bolsama bazı İslam devletleri, mesela Türkiye'de devletlerime yani şu dünyanınki, yani İslam dünyasınınki nurgun caydaki bu izlivatkan Müslümanlarga sahip çıkış gerek bolganlığını ve o meselelerini kayırıp koyup bir hemkarlık kılışının kıyım bolganlığını mı tılga ağam oldu. Yani İslam Hemkarlık Teşkilatı'nınki bütün azaları hemisi Xitayga yakın buluşu ve Uygur meselesini çörüp koygan bir ahval mı yok. Fakat bunda bir ahval İslam Hemkarlık Teşkilatı'nın işçinime bölüdüğün bir ahval olup kaldı. Çünkü bazı meselelerde bulup mu Müslümanların meselesinde bularınki köz karaş birlikte bolmagaçka bu teşkilatınki fonksiyasını biraz acizlaştırıp koydu. Türkiye her daim Uygur meselesine sahip çıkmasını bazen meyli Birleşken Devletler Teşkilatı da bolsun, meyli muşu İslam Hemkarlık Teşkilatı'nda bolsun ve Türkiye'ninki içki siyaset meydanlarda bolsun Uygur meselesini tılığı ilip dep kilivadıdı. Ama mühim bolgan bazı İslam devletler bunu kılmayıvadıdı. Garp mı özününki kırındaşlarına sahip çıkmay Xitay'daki İslam'ını bölüp atkan, misalga Xitay İslam'ı, Arap İslam'ı dep İslamiyetini bölüp atkan bir devletke ve şundakla özünün kırındaşını kıynap atkan bir devletke bunda yakın kılışı kandak düşendirgil bulduğu degen tanqidlarımı kilivadıdı. Bu mu halkırada bu İslam devletlerine bir bisim şekillenedi. Şununla bu İslam Hemkarlık Teşkilatı ümmetini esas kılgan halda yani Müslümanlığa bulup mu izlip atkan, zulüm körüp atkan Müslümanlığa sahip çıkış gerekti. Ama bu da jığında bulup mu Pakistan'dan ki sahip kanlığı da ilip bağan bu jığında bunda bir ahval görünmedi. Belki kelgüsünde bunda ahvalla yani izligan zulüm körgen Müslümanlığa sahip çıkışı belki mühim bir hizmeti, mühim bir siyaseti buluşunu kütümüz emdi. 20 mart günü Avustraliyadagi 50 ga yaqin islom tashkiloti va Uyg'ur tashkilotlari birlashib, Uyg'urlar uchun Destroy degan o'rtaq shuar ostida Avstraliyaning 5 cho'ng shahrida mustabid Xitoy hokimiyatining Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyatlarga qarshi keng ko'lamli birlashma namoyishlar o'tkazib, o'zlarining Sharq Turkiston xalqiga bo'lgan bevosita qo'llashini ifoda qilish bilan birga Avstraliya parlamentini Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini qabul qilib, maxsus qaror ma'qullashga va Uyg'ur majburiy amgikining oldini olish uchun qonun chiqarishga chaqirdi. Sydney shahrida Avstraliya Uyg'ur jamiyatining moslashishida o'tkazilgan birlashma namoyishga yerlik musulmon va Uyg'urlardan bo'lib 1000 ga yaqin kishi qatnashgan bo'lib, bu Sydney tarixida Uyg'urlar uchun o'tkazilgan ko'lami eng zo'r namoyishlarning biri bo'lib hisoblanadi. And calling out the Chinese state for its oppression. Our messenger, may peace and blessings be upon him, said, "The parable of the believers in their affection, mercy and compassion for each other is that of a body." Sydney shahar markazida o'tkazilgan namoyishda so'z qilgan Avstraliya Uyg'ur jamiyatining bosh kotibi Zulfiya xonim, Dunyo Uyg'ur qurultiyining Avstraliya vakili Mehmet Chalabchi va yosh Uyg'ur faoliyatchilarimiz Sumayya Jurat qatorliqlar so'z qilib, Uyg'urlarning insoniy haq-huquqlarini va mavjudligini qo'llab qilish yo'lida o'rnidan dast turgan Avstraliyadagi islom tashkilotlariga va musulmon qarindoshlarimizga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan rahmat aytish bilan birga, mustabid Xitoy hokimiyatining vatanimiz Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan xalqlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi, bo'libmi majburiy dinsizlashtirish, muqaddas Qur'oni Karimni va diniy kitoblarimizni kuydirish, masjidlarimizni va mozorliqlarimizni chiqib tuzlash, diniy zotlarimizni va dindorlarimizni jazo lagerlariga va turmalarga qamash, Sharq Turkistonning musulmon xalqlarini cho'chqa go'sht yeyishga va Xitoyning Budda madaniyatini asos qilgan urf-odatlarini qabul qilishga majburlash, Uyg'urlarni majburiy tug'mas qildirishdek bir qator jinoiy qilmishlar haqida ma'lumot berdi.
İslam təşkilatlarının məsulları və musulman yaşlarının vəkilləri namoyishda qilgan so'zlarida Sharq Turkiston xalqiga ega chiqish va Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikqa qarshi turishning butkul islom dunyosining va dunyo musulmonlarining diniy majburiyati ekanligini ta'kidlashdi. O'xshash vaqtda Sharq Turkiston Avstraliya jamiyatining moslashishida Adlay shahridagi Janubiy Avstraliya parlament binosining oldida o'tkazilgan namoyishga Janubiy Avstraliyada yashayotgan musulmon qarindoshlarimiz va Uyg'urlardan bo'lib ko'p sonda kishi qatnashdi. Namoyishda so'z qilgan Uyg'ur yoshlari Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligiga qarshi Avstraliya musulmonlarining mardonlik bilan o'rnidan dast turganligidan cheksiz mamnun bo'lganligini ifodalash bilan birga ko'plagan islom allarining Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligini ko'rmasga silib sukut qilib turganlikdan, hatto ba'zi islom allarining Xitoyning bu xil vahshiyligini oshkor qo'llayotganligidan qattiq afsuslanish his qilganligini ta'kidlab o'tishdi va xalqaro jamoatchilikning shuncha kuchli noroziligi va besimiga qaramasdan Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligining hozirmi ham davom qilayotganligini, Xitoyning bu xil vahshiyligini to'sib qilish uchun faqat Amerika boshchiligidagi g'arb dunyosining emas, balki butun islom dunyosining o'rnidan dast turishi lozimligini bildirishdi. The removal of the Chinese Communist Party officials occupying 20 mart kuni o'xshash vaqt yana Viktoriyadagi islom tashkilotlari bilan Viktoriya Uyg'ur jamiyatining birlikda uyushtirishida Melbourne shahrida o'tkazilgan Uyg'urlar uchun Dasturayli nomli birlashma namoyishga Viktoriya islom tashkilotining mas'ullari va a'zolari, musulmon yoshlari, turk qarindoshlarimiz va Uyg'urlardan bo'lib 300 dan ortiq kishi qatnashdi. Namoyish maydonidan stansimizning telefon ziyoratini qabul qilgan Viktoriya Uyg'ur jamiyatining raisi olim Osman Apandi, Sydney, Adelaide, Melbourne qatorliq shaharlarda o'tkazilgan Uyg'urlar uchun Dasturayli degan o'rtoq shior ostidagi birlashma namoyishlarning ahamiyati haqida to'xtalib mundaq dedi. Menimcha bu shu musulmon yoshlari o'rlashtirgan Uyg'urlar bilan bir safda turish namoyishi shu Avstraliyaning Sydney, Melbourne, Adelaide o'tkazgan. Anayt muhim deb qarayman nima degan vaqtda ama şu musulmon jamoatiga Uyg'urlarningki beshikayotgan insoniyat qarshi jinoyat va irqiy qirg'inchiligini shu musulmon jamoatlarga tunishtirish va shundaqla shu orqali boshqa musulmon bo'lmagan jamoatlarga shu zulmni tunishtirish shu orqali Avstraliya hukumatiga besim ishlatib Avstraliya hukumatining shu Uyg'urlar uchrayotgan qirg'inchiligini e'tirof qilishga oid foydasi bor. Ikkinchidan shu musulmon jamoati buni ko'proq uqsa, ko'proq o'zaro g'ulg'uliq paydo qilsa, shu orqali Avstraliyada emas, balki shu dunyodagi boshqa musulmon davlatlarining sukutda turishini buzib, boshqa musulmon davlatlarining shu Uyg'urlarningki azob oqibatini ozroq bir xalqaro so'hralarda yoki o'zining hukumat ichida anglatish, uningdan keyin hukumatga besim ishlatib, ularniki bizningki Uyg'urlar beshikayotgan, Uyg'urlarning beshikayotgan qirg'inchiligini e'tirof qilishga foydasi bor deb qarayman. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi haftalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundiq. Keyin qitimliq programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Can verip ahır bu